Bizaga qo'y go'sht. Davlina ko'taradi. Qashqadaryoga yetlar. 2 kilo, 2 kilo. Aloq daro tanga yo'q. Keyin 1.5 kilo kola. Svej salat, limonli choy, limon choy. Bilas, chop chiqib 100 dollar bo'lsa ham to'layman. Dasturxon yuboradizlar. Qarasam qo'y bo'lsin. Chop chiqib bo'ldi. Aytaveraman narsasini. 2 kilo rasmi. 2 kilo urgan ekan. Olmaysizlar xizmatga. Pul bo'l bo'lishgan, afsalikkan olmaysizlar. Sizga zo'r ish bor. Pul qani chetda. Bo'l, savob beraman.